بابتو من گتم وی تزرق کلین تزرق کلین مایلما بگون دوگانالارم بلن کورش Görüşürüz. Oldu çün sevgi yan var bunu bugün butkül yok oldu Menden keyin bor Buni yolg'onchim Dan topgan quvonchim Sevgiden Men sensiz olamam Nokta Yer bulsan Qalarga ishonchim Qaytarib ber Qaytarib Nima sababdan ajrashdingiz?
ertaga kimni qiz bergin ishonchim. Qaytajon, tez qaytasan. Qaytar